ona yurtga qasida. Yaratganning suygun nazari tushgan, yaratganning suygun nazari tushgan, tuproqlari oltin onajon yurtim, mehru ardog'ila olamni quchgan, dorilamon yurtim, jonajon yurtim. Ko'rayotgan o'ng ham tushing muborak, boshingdagi humo qushing muborak. Oppoq saharlarda tongi azonlar, bag'ringda haq uchun qilur ibodat. Bir-biridan solih munavvar tonglar, bugun ertang uchun so'rar saodat. Chiqayotgan oltin taxting muborak, istiqlol yarashgan baxting muborak. Yurtim, sumalaklar pishgan qozonlaringni, Laylatul Qadrday tunlaring ko'rmish, elga yozgan ochil dasturxoningni, Navruz saxovatli kunlaring ko'rmish. Qo'sha-qo'sha savob ishing muborak, boshingdagi humo qushing muborak. Bag'ri butun bo'lsin yurtim elingni, erk keldi, farovon kunlar ham keldi. Boshi baland bo'ldi ona tilingni, demak haqqa yetar kunlar ham keldi. Bobolarning madad ruhi muborak, Turonning o'z yalov tug'i muborak. Yurtim, Navruz yana ostonangdadir, bag'ri to'la baxtdir yangi yilingni. Yurt baxti keksalar duosidandir, yana qadri baland bo'lsin elingni. Haqdan tuhfa oltin taxting muborak, istiqlol yarashgan baxting muborak. Jonajon yurtim, jonim ichra jonajon yurtim. Alhamdulillah. Azizlarim, ulug' ayyomlar muborak bo'lsin. Siz bizga hamisha bu umra aziz sizu bizga haqning cheksiz mo'jiza marhamatlari bo'lib, ikki olam saodat va mukofotlari ila hammamizni ikki dunyoning mukofotlariga sazovor aylab, sizu bizni bag'rida asragan xonadonlarimiz, yelkasida ko'targan muborak ona zamin, jumla jahonimiz haqning sizga inoyat va mukofotlari, ikki dunyoning saodati, mo'jiza marhamatlari bo'lg'ay. Allohimning marhamati, mehribonliklari va izni bilan. Mehr Dilnavo, Mehr Nisobegimdan eng qutlug' tilaklarim muborak sizga, o'zimizga ham. Tashakkur azizlarim. Alhamdulillah.